Assalomu alaykum do'stlar, siz Atech Us kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan istochnik oynasi bilan batafsil gaplashamiz va o'rganamiz. Uni vazifasi, bizga nima kerak, foydasi nima? Har bitta savolingizga javob olasiz. Ushbu video darsligimiz faqat bitta mana shu o'yin uchun bo'ladi. Buni ishga tushirishimiz uchun keling birinchi bitta timeline'ni ochib olamiz. Ya'ni project bo'limidan new item ikonchasini ustiga bosamiz, screens, okay? Mana screens ham yaratdik. Endi bizda bitta video fayl kerak bo'ladi. Syomka qilingan. Keling biron xil bir video faylni olamiz bu yerdan. Fayl ustiga 2 marta bossak agar, do'stlar, ushbu oynamiz ishga tushadi. Oynani ostiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, turli xil ikonchalar mavjud. Ushbu ikonchalarni hozir biz vazifasi haqida va nima ish bajarish haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz. Keling, undan oldin fit bilan tanishamiz. Ushbu funksiyasi ekranimizni 50% yaqinlashtiradi, xohlasangiz 200%, ya'ni ta'sirni aniq ko'rishimizda yordam beradi, do'stlar. Keling, pastki ikonchaga o'tadigan bo'lsak, ushbu ikonchamiz timelinga bitta video yo'q, mayli, shart emas. Ushbu ikonchamiz ba'zi videoni ba'zi bir nuqtasida, ya'ni kerakli joyda marker, ya'ni belgi qo'yib ketamiz, bizga kesishda yordam beradi. Keling, ushbu markerdan foydalanishni o'tgan darsda ham aytib o'tgan edim. Keling, bo'lsa biz bo'ldi, bitta marker. Endi bossak ham qo'ysak bo'ladi, lekin marker osqoncha bilan ishlaymiz. Marker ustiga bosamiz. Ya'ni bitta bo'lsa. Bu yerdan marker hozir bizga ko'rinmadi. Buning uchun nastroyka bo'limiga o'tamizda, bu yerdan show markers funksiyasini tanlaymiz va bizga mana ko'rib turganingizdek marker qo'yganlarimizni ko'rsatdi, do'stlar. Keling, ikkinchi ikonchamiz vazifasi bilan tanishamiz va uni parallel doshi. Birinchisi, strelkamizni videoni kerakli joyga olib kelamiz. Videoni kerakli joyga olib kelganimizdan keyin ushbu ikonchani ustiga bir marta bosamiz. Ushbu ikonchani ishga tushirish uchun klaviaturadan I tugmasini bosish orqali ham bajarsak bo'ladi va tugash qismini topamiz. Videoni kerakli joygacha kesib oldik mana. Strelkani olib kelamizda parallel doshi ikonchani bosamiz. Ushbu ikonchani klaviaturadan O tugmasini bosish orqali ham amalga oshirishimiz mumkin. O'ni bosamiz, mana do'stlar, kesib ham oldik. Endi ushbu video faylni qanday timelinga tashlaymiz degan savol tug'iladi. Ushbu video faylimizda video ostida ikki xil ikoncha mavjud. Ya'ni birinchisi faqatgina videoni o'zini tashlashimiz mumkin, yondagi ikoncha esa faqat audio sini tashlashimiz mumkin. Keling, video faylni birinchi o'zini tashlaymiz. Misol uchun mana do'stlar, ko'rib turganimizdek audio faylni tashlamadi, faqat bizda video faylimizni tashladik. Audio faylni tashlash uchun yondagi ikonchani ustiga bosamiz va qo'yib yubormasdan audioga o'tib kelib tushamiz, do'stlar. Mana do'stlar, bizga audiosini ham ko'rsatdi. Endi keyingi ikonchamiz bilan tanishamiz. Ushbu ikonchamiz, do'stlar, tezkor klaviaturadan Shift va I ni bos orqali bir vaqtning o'zida bos orqali amalga oshirish mumkin. Ushbu ikonchamizning vazifasi strelkani kesgan joyimizni boshiga eltib qo'yadi yoki uni parallel doshi bu yerda joylashgan yoki bu qismida, ya'ni oxirgi qismiga olib kelib qo'yadi. Keling, buni bosamiz. Mana e'tibor bering, ushbu strelka hozir kesgan joyimiz bosh qismiga boradi. Mana do'stlar, agar oxirgisi kerak bo'lsa, bu ushbu ikonchani ustiga bosamiz. Mana do'stlar, shu tariqa ishlatishimiz mumkin. Keling, keyingi ikonchamiz vazifasi nomi insert deb nomlanadi. Klaviaturadan virgulni bos orqali amalda oshirishimiz mumkin. Ushbu funksiyani vazifasi nima? Keling, bu yerdan kerakli joyini, masalan, ushbu kesilgan video faylimizda timelinga kerakli joyga qo'yishimiz uchun bu yerdan strelkadan boshlanish nuqtasini tanlaysiz va ushbu ikonchani ustiga bir marta bosamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek audio va video fayl bilan bir vaqtda o'zida kerakli joyga bizga joylashtirib berdi. Yondagi ikoncha ham shu vazifani bajaradi. Keyingi ikonchamiz kamera ikonchasi hisoblanadi. Bu yerda ekranimizda biz screenshot qilishimiz mumkin. Agar ustida bir marta bosadigan bo'lsak, mana do'stlar,
screenshotga nom berishimiz mumkin bo'ladi yoki formatini tanlashimiz mumkin bo'ladi. Har xil bu yerda har xil formatlar bor: PNG, JPEG, GIF va shunga o'xshash. Keling biz JPEG qilamiz va bu yerdan brauzerni ustiga bosadigan bo'lsak, ushbu rasm qayerda saqlanib qolishdi, ya'ni disklarimiz ko'rsatyapti. O'zingiz bironta diskni tanlaysiz, papka ochasiz va saqlanib qolasiz. Bu papka qilasiz mana do'stlar va OK tugmasini bosish orqali rasmni papkaga tashlashimiz mumkin. Lekin hozir bizga bu kerak emas. Keling, keyingi ikonchamiz, ya'ni button editor deb nomlanadi. Sizga tushunarli bo'lishi uchun faqat qanday yozilsa shunday o'qiyman. Keling, plus ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bu yerda turli xil ikonchalarni bizga ko'rsatadi va kerakli ikonchani tanlab o'zingiz ishlatishingiz mumkin. Mana rasmlarga ham e'tibor berib, bu vazifasi nimaligini bilib olsak bo'ladi, do'stlar. OK tugmasini bosamiz. Keyingisi, do'stlar, nastroykasi bilan shug'ullanamiz. Keling, bu yerda faqat audiosini ko'rishimiz mumkin. Yo'q bo'lmasa faqat videosini ko'rishimiz mumkin. Keyingisi show transport control. Ustida bir marta bosadigan bo'lsak, bizga ikonchalarni ko'rsatmaydi. Agar kerak bo'lmasa shu funksiyadan foydalanishingiz mumkin do'stlar. Bizga hozircha bu kerak. Keyingisi show marker. Ushbu boya ko'rsatib o'tganimdek, markerimizni joylashtirgan markerlarimizni ko'rtirmay qo'yishimiz ham mumkin, qolsa ko'rinadigan qilib qo'yishimiz ham mumkin. Mana do'stlar, marker joyida turibdi, lekin bizga buni ko'rsatmayapti. Sababi biz chalg'itmaslik uchun, markerimizni chalg'itmaslik uchun ushbu funksiyadan foydalanishimiz mumkin. Keling, bu ham bizga kerak. Keyingisi do'stlar, bu yerda rulerni chiqarib qo'yishimiz mumkin, ya'ni soniya daqiqalarni video ostida. Mana do'stlar, bu hozircha bizga kerak emas. Keyingisi overlays, ya'ni boyagi soniya daqiqalarni bizda overlays, ya'ni ekranda namoyish etadi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu yerda bu ham bizga kerak emas. Ko'rib turganingizdek, ushbu oyna bilan batafsil ma'lumotga ega bo'ldik. Bugungi video darsimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.